2006 yılda işlep çıkarılgen. Kia Carnival sorgan kilerimizge. Zavadskoy propellerisi keltesiden. Abonacılar Honda Elizon 2009 yılda işlep çıkarılgen. Elektriski pomni. Lekin Rossiyaga bormagan ekan akalar. Mashina bormagan. 2006 yılda ishlab chiqarilgan. Yana bitta Kia Carnival kaltasidan akalar. Buni ham ko'ringlar. Salarkada ekan lekin. Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jacksonray 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 12 mingdan tushib berasiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 10 mingdan oshiroq. 12.8 deyapti odam. Aha. Endi afsona TV'dan chiqdi desa endi kelishtirib berish kerak yo'q. 12400, ya'ni ozgina o'tmaydigan joyi bor. Kelishilgan joyi bor, ha? 2020 yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta. Lada Vesta. To'g'rimi? Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta Andijon mashina bozoridamiz. Kia Carnival ishbozlariga, Hyundai Honda Elizonlar bor akalar. Uni ham ko'rishlar mumkin. Yoki mana bunga o'xshagan Lada Vesta, Lada Vesta Cross, hammasidan bor akalar. Xolasangiz nasiya savdoga, xolasangiz naqd pulga, xolasangiz variantga. Qaylab olaverasizlar, chertib olaverasizlar. Biz iloji boricha sizlarga ko'rsatamiz. Faqatgina obuna bo'lib ko'ringlar akalar, obuna bo'lib ko'rsalaring, yangi videolarda hammadan birinchi ko'rib borasizlar. Sog' bo'linglar, video o'tmasin. Boshlaymiz. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Kia Carnival so'ragan akalarimizga Zavodskoy propellerisi keltasidan aka. Keltasidan kraskachi. Hovlicha barcha qulayliklarga ega, svet, gaz, suv, aha. Asfalt bo'lgan, ha? Elektriski polni akalar, bakoylar, avtomatik qaytadi, airbaglar, multirol, avtomat korobka, signallar qizdi, monitori bor, yurgan turizi 15 ming yurgan ekan. Monitorigacha bor ekan akalar. Andijon tumani Dön qishloq. Debatidagi 12 sotli 5 xonali uy. Zumli bilan sotiladi. Qiziq uchun kelinglar. Zavodskoy propand endi bu aka. Yoki diyo mashinaga batareya qo'yaveramiz. Propand tagidami? Propand. Yo'q, metan bu hozir. Ha, metandami? Ha, metan. Propand olib tashlagansiz, ha? Propandni ham qo'yib beraveramiz. Ha, bor o'zingizda u yer. Ha, bor, bor. Metan nechta ligi? 25 ming dollar ekan akalar. 160 tal. Captiva'larga. 160 talik, ha? Kiyaka, Travis, yangi chiqqan mashinaga patron qo'yaveraman deyapti. Motor dochi ekan. Kiyaka, Malibu. Motor dochi ekan. Kiyaka, Malibu. Ochilgan motor Расходы yo'qmi mashinani? Pul zaruriy uchun sizga arzon. Qancha so'rayapsiz aka buni? 25 dollar. Beri o'ramiz deb aytib edim. Chekanmi yo'q? 25. Yo, narxini. Ha, narximi? Aha. 8.5 ming. Ha. Zavodskoy propan motor, metan qo'yilgan shunga 8.5 ming kami bor. Propan ham. Propan ham qo'yib beraverasiz. Nechi pul puli bor sizga olib qolam, naqd. Kelishaveramiz. Telefon qilishaversizmi? Kelishaveras, ha. Telefon nomeringiz. 93lik 63 81 06 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Yomon oma gapiradi ekanda, ish gapirtirmaydi ekan. Radio uzunlariga Manjondiki. Mana holat akalar, qiziqqanlar telefon qilinglar. Xolasiz o'zini propanni ham qo'yib beraman deyapti. Zato propan motor akalar. Qayerda mashinasi aka bu?
Xorazmga siz bilan hal bo'ladi, to'g'rimi? Xorazmga bormaymiz. Bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, Honda Elizon 2009-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Elektrikli pomni, lekin Rossiyaga bormagan ekan akalar, mashina bormagan. Qiziqlar, buni ham bir ko'rasizlar akalar. Elektrikli paket, polni, avtomat korobka. Mana. Hamma yo'g'i joyida akalar. Multirur, airbag, pullik, chiqol qilingan elektro paket. Так, oldini qayerdan ochamiz ekan endi? Biz ochishni bilmaymiz. Aka, o'zi ochib beradi hozir oldini. Xo'p. Ochilmaydi, u taraf ochiladi. Bo'ldi. Kraska bormi? Kraska ochib ketdilar. O'sha yer, ha? Orqachi? Andijon shahar. Toshkent, Rossiyaga bormaganmi? Andijon tumani ekan. Qatnamagan aka. Xadavoygacha yaxshi ekan, tayyor qilib qo'yilgan ekan akalar mana. Lekin bu taraf ochiladi mana. Avtomat sizga o'zi. Tarasan ko'rsataman akalar, mana bu narsani qaranglar mana. Orqa sidrinda turibdi shu narsalar mana. Bayramozali. Ite pasta nimasi ham bor, monitor ham bor. Yonda eng katta 2009 kanserlar ishlaydi. Ishlaydi. Qancha so'rayapsiz aka buni? 2.5 bit ham bor. 12.5. Kami bor. Bozor qancha qilyapti? 11 ming ishlaydi. Naq pulga. 11 ming dollarga sotmadingiz. Nechta pul bor sizda aka? Bo'lsa naq qilaveramiz. Qancha puli bo'lsa chiqarsan. Naq pulga sotasiz lekin, ha? Nima desa desin, o'zim bilganimni sotaman deydi, o'shanday qildi olsa. Kelishasiz xullas, qaysi tarafga bo'lsa, ha? Bo'ldi, telefon nomerini aytib qo'yaylik endi. 97lik 272 265 raqam chiqib so'ra. Bartirgan kelishaverasizmi? Devo bo'lsa, normal mashina bo'lsa? Kelishaverasiz. Kelishaverasiz. Endi buni Telegram, WhatsApp ham yoshinda bor. Ha, Telegram, WhatsApp ham bo'laveradi. Ya'ni mana nomerda bor. Rossiyaga qatnasa ham bo'laveradimi? Bo'laveradi, bo'laveradi. O'zi ko'pchilik shunaqada qatnayapti-ku, ha? 4-chi paketlina propani bor, ha? Tansiyaryapsiz, 350 yuradi. Bitta oldini ko'rib qo'yay, shuni. Oldini ko'rmadik-da. Toshkent bemor turparasi. 2 to'ra bu. Ha, 2 to'ra. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Yana bitta Kia Carnival kaltasidan akalar, buni ham ko'ringlar. Salarkada ekan lekin. Ha, salarkada minaman deganlarga. Aloqaga chiqib ko'rasizlar mana. Tayyor. Keling, oilali odam bo'lishi kerak. Chiqol pullik hamma yog'i bor. Avtomat korobka, konditsionerlari bor, magnitofoni bor. Sizlar qiziydi akalar. 148 ming yurgan. Yurgani shu maki? 148 ming? 190 ming, 200 ming yurgan. Ha, bu 200 ming yurgan, ha? 200 ming. Luki bor ekan tepasida. Luki bor, ha. Bo'ldi, luklari bor. Elektrikli ekan-da bu, ha? Sidina aylanadi ekan. Sidinasi aylanadi, qarama-qarshi bo'ladi ekanlar. Mana bu yerda mana bu nimasi bor, aylantirsangiz bo'ladi. Yana tortib qo'yasiz. Avtomatikki o'zi yopiladi. Kaltasidan ekanlar. Faqat orqasi rushnoy ekan xolos, ha? 6-chi ta bitta xonali. Yangi qurilgan dom, remontlari ham yangi. Andijon mashina bozoridan akalar. Oilali odam bo'lsa kerak. Kraskalar qayerda bor aka buni? Kraskasi 50% doring. 50% kraskasi bor. Qatnagansiz bari aka? Yo'q, yo'q, mashina bitta. Siz ham olgansiz buni? Biz ham olganmiz. Qanchadan beri minasiz? Olganimiz 15 kun chaqirdi. Tirichilikmi bu? Ha. Bu yoqmi ishlaydi? Bu tarafga ham aylanadi. Pulki bor. Ko'ringlar. Qancha qilishdi endi aka buni? Birinchi bozor. Narx qilingan yo'q hali, ha? Nechta pul bor chiqsa olaman degan shtiriga. 8
8700. Kami bor. 4-5 puli borga narsa savdo qilib beramiz. Kelishilgan holatda. Bitta narxga kelishadi, o'sha narx beradi. Hali yo'lda variant qo'shilib qoldi, narxga qo'shilib qoldi, foiz qo'shilib qoldi degan narsa bo'lmaydi, ha? Buni endi hali masalan oz muddat bo'lsa kelishib beraveramiz. Masalan, 2 oydan uyog'iga o'tib ketsa, hamma narsa savdo bo'ladi. Bitta summaga kelishilib, o'sha summa bo'ladi, to'g'rimi? Telefon nomeringiz? 90lik 572 10 22 raqami chiqib turadi. Qayerdagi mashina ekan? Shaharda mashina. Shaharda mashinasi. Bo'lardi. Motorida, korobkasida hadoydi shu yo'q-a. Necha litr salarga nasib qildi? Salarga dalni yo'lga yetishyapti. Yetibdi. Mashinada yursangiz 10 ta. 10 ta. Bo'lardi. Hurmatli obunachilar, 2020 yilda ishlab chiqarilgan Lada Vesta. Lada Vesta. To'g'rimi? Robot korobka. Yo'q, variant. Variantmi? Bo'lardi. Bu anondan ha, Vestadan aka, ha? Cross emas bu. Cross emas, crosslari ham bor. Ha, crosslari ham bor. O'zi shuni ichiga o'tib ketdingiz aka, ha? Polni. Gapi yo'q. Mana buni qaranglar. Ladan qanaqasidan so'rasa bor aka? Yo'q-a? Mana akalar, sidinalargacha qiziydi, konditsionerlari bor. Yurgani? Yurgani 38. 38 ming yurgan. Hamma o'g'i ishlaydi aka, ha? Hamma ishlaydi. Gapi yo'q. Pulilargacha tashlab qo'yilgan, plyonkalar. Avtomat ko'rsatdi. Yo'q, ko'rsatdi, ko'rsatdi aka, avtomat. Mana man deganlar bo'lsa, shunga ham qilingan desam, qilmagan ekanda. Yo'q, zavod o'ziniki, ha? Gap yo'q. Sizga prostoydan tortib supergacha bor ekan, ha? Hammasidan bor ekanmizda. Orqalarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Zapaska ham bormi aka? Aha, zapaskalar tushdi. Zapaskadan kirib, kuluch, hamma yo'q bor ekanlar. Bu narsa ham deb qilib orqaga tortib ham qo'ysangiz bo'ladi. Bemalol. Bu 5 kishilik, to'g'rimi? Aha, 5 kishilik. Mana hal mashina yangi deb bo'lib turibdi. Aka, qancha qilib beramiz buni? Toza narsa shekilda menimcha. Yo'q, mashina ikkala eshigining pastida ozgina petnosi bor. Ha, o, pastida? Ha, pastida bor. Kanizdami yo? Yo'q, mo, eshigining pastida. Mo, tushgacha mana mana. Ey, bo'lib. Mashina pastida. O'nga o'tmagan, mana pastida yo'q. Bo'ldi. Ishilib olgan. Ha, shunga turlab qo'yilgan, ha? Qancha so'rayapsiz? Aka? 11.5 deyapti u-da. Bo'ladigan aroq qilib 11 ming kami bor deymiz. 11 ming kami bor. Ha, Afsona TV'dan chiqdi desa yana o'zimiz. Tushib berasiz, ha? Tushib beramiz aka. Qancha puli bor telefon qilsin sizga? 6 ming puli bor telefon. 5-6 puli bor telefon qilaveradi, ha? 6 bor. 6, ha? 6 ming. Qolganini kelishtirib, narsa savdo qilib berasizmi? Ha, 2 fasl yig'ib beramiz. 2 fasl yig'ib berasiz, ha? 6 oygacha. 6 oygacha. Telefon nomer aka. Telefon nomer 90lik. 90lik. 700. 50.00 raqamga chiqib turadi. Agar 3-4000 puli bo'lsa, Cheriz bank chiqa oladi. Ha, 3000-4000 bo'lsa ham Cheriz bankka ham kelishiladi. Dastlabki bor. Buning yilichi? Buning yili 2019. 2019-yilda ishlab chiqarilganligi ham bor. Mexanika. 1.6 bu mexanika. Bu Vesta Cross, ha bu? Bu Vesta Cross. Mana rangi boshqachalardan ham bormi aka buni? Oqlaridan, qoralaridan, haligi takoy qilmaydi. Mana oqini ko'rsatdik, qorasi ham bor uyda, oqi ham bor, eslatib. Yo'q, qarang, hozir bu bilan bu bo'y sifatidan ham jicha bu go'darroq o'xshayapti menga. Yo'q, balon razmer katta balon qo'yilgan. Bunda? Bo'ldi, bu kraskasichi. Toza, ideal toza. Kraskasi toza ekan. O'zini kecha kechki payt oldi, bu qator yuvdirib o'ylabdi, tayyorlangan. Hech narsa qilinmagan, ha? Hech nima qilinmagan. Qilinsa yana qo'shiladi narx, ha? Qo'shilmaydi. Qo'shilmaydi, ha? Qo'limizda yo'q. Xabar bergilar. 50 mingga yudirib qo'ydim akalar shu. Ha, multirol, avtomat, mexanika. Sidina oldilari qiziydi, orqachi? Orqa ham qiziydi, laboylari ham qiziydi. Orqa laboylargacha qiziydi ekan akalar. Konditsionerlari yaxshi, ha? Bitta motorni ko'rsatamizmi? Hamma yo'q, bo'ldi. Keling, motorni bitta ko'rsatamiz aka, ochib yuboring. Yurgani qancha dedingiz buni? Yurgani 118. 118 ming yurgan. Ana akalar. 4-chi paketini. Metan. Ha, metan gap 4-chi paketini. Yo'q, yo'q akalar. Qancha so'rayapsiz aka buni? Aka, buni Lada Vesta Cross 1.6 motor, metan stanovka bo'lgan. 10 ming deb hali nima qilishdi hozirki yo? Aha. Sizga obunachilaringizga. Hop. 9.5 ming o'z mashinani o'p beraman. 9.5 ming dollar. Yana tushib berasiz, tushib beraman, ha. Lekin ham bozorida 10 ming deyapti. Bozorda 10 ming deb tursa, bo'ldi. Avtomat TV'dan chiqdi desa, 9.5 dan o'p beramiz. Bo'ldi. Bunga ham nima bank bo'laveradi. Narsa savdo qilib beraverasiz. 5-6 chiqib qoladi bunga puli bor, ha? Barterga ham kelishasizmi? Kelisha olamiz. Telefon nomeringiz? 90. 90lik. 700. 700.
50 000 rakamı. Dastavka sen var. Kongrakın orada. Dastavka yapı verirsin. Uzak, Rusya'da ya da başka Rusya'da işler türken hamurlarımız burada. Aha. Musafir durumlarla gelip. Gelişilgen halette dastavka yapı verirsin. Dastavkası bir pul. Ülke borganında ustası körsatı oladı maşinanı. Ne tarzı pul sanışladı. Ha, ne tarzı sanıydı ha? Ne tarzı sanıydı. Ya bir bakayım. İşan çekende ha? Ya birinci orada. Değil mi onu nasıl yiyen bu? Bu kana kana yiyen bu ha? Bu fantomdu gene. 2021. 21. Ooo. Nissan motor variyatır avtomat. Ha, Nissan motor mu bu? Ha, bu Nissan motor. Var. Variyatır avtomat. En yangisi. Yangisi ha ki? Ha. Bana keler. 50 000 Muldurur. 50 000 yürgen. Avtomat. Ayıbı yok. Taza maşına. Fakat poli kovaladı ha ki? Ha, bir de poli sağ kovaladı. Bu oldu. Poli sağ kovaladı. Bana. Şimdi ne dedim? Akuratın içeri öyle durup peki. Kere bugün yok. Ya hayır, 50 000 yürüyen hoş. Şimdi... Arka zahat alalım. Karan yok, hazır şimdi taş kemursa siz bilen biterdin mi? Köyde bulalım, ne taş da bulalım. Lada Vista Cross, motor kanak kalın mı? Motor, Nissan motor. Nissan motor. Motor nasıl değil mi? Aha. Bana. Gülüyallah biladır. Yani Nissan motor değiştikemiz ha. Yalla biladı. İşte narxı ham nima ha? Ularga nisbatan. Qimmatroq ha. Meni puliga yarashadi, hamma yo'q ammo motorlarni qara aka. Go'zal. Go'zal. Gap yo'q. Yangi deb bo'lib turibdi. Ha, tana. Necha pul aka bu? Aka. Buni bet qopqog'i turibdimi shu qadar? Ha, turibdi. Aha. Battachilar olib. Buni 12.8 deyapti odam. Aha. Endi afsona TV'dan chiqdi desa endi kelishtirib berish kerak yo'q. 12400, ya'ni ozgina o'tib beradigan joy bor. Kelishingdan joy bor, ha? Kelib minib ko'rib, ma'qul bo'lsa pulni sanaveradi. Ha, nattasida pul beradi. Dastavka bor bunga ham, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor, deyapti. Toza dedingiz-a bu aka? Aka, ideal toza. Bo'lardi. Hammasidan bor ekan. Ucha bu aka. Bu ham o'zimdan, buni ham ko'rsatdim. Buni yili necha? 18 mexanika. Bu 18, ha? 2019. Aka, mana shuncha ladalar ichida yurasiz. Qaysi birini motori yaxshi? Sizning fikringiz? 1.6 variatori zo'rda. 1.6 variatori. Variator zo'r. Kam rasxodda? Ha, rasxod kam bo'ladi. Keyin 1.6 mexanika ham aka zo'r. Mexanikalar ham zo'r. Robert sal nozikroq bo'ladi. Lekin qolgan hammasi zo'r aka. Ha. Ayab minsa hammasini minsa bo'ladi. Tak, 4-chi paketlangan metani bor ekan. Hali aka xoniz aytdi, Rahmonlar aka, yomon mashina bo'lmaydi, yomon mashina minadigan odam bo'ladi deb. Ha. Gap yo'q lekin. Yomon mashina bo'lmaydi dedi. Yana. Ye? Buni bir qator mehr berib turganman. Chiroyli qib, ha? Bo'ldi, o'z bilib turibdi. Bunga hozir pul sarflamaydi. Ha? Pul sarflamaydi. Metanni kuyadi faqat. Qayda o'radi? 18. O'zimiz nomimizda generalni davini ham chiqaradi. Bir o'rni bir o'rni olib ketadi yo. 2019. Metan. Registratsiya qilingan ekan aytib qo'ying. Yana. Zapaska ham bor ekan tagida. Zapaska ham yo'q bor ekan. Zapaskasigacha bor. Qadar bo'lsa qat'iy nazar. Darrov sizning o'rningizga bo'lgan. Mana. Orqa sidinasi ham qizidim buni. Ko'tarib keta olmaysiz. Orqa sidinasi, oldi sidina qizidi mana akalar. Tak, buni necha pul qilib beramiz endi aka? Mexanika ekan bu. Yaxshi. Aka, buni 10.5 ga o'tib beramiz. 10.5. Kami bor. Kami bor. Necha puli bor chiqsin aka? Realni olaman degan. 5-6 000 puli bor telefon qila oladi. Yo, naqd puliga. Naqd puliga 10 ming tepasida kelishamiz. Pachka puli bor kelaver ekanda aka. Telefon xolos endi nima? Mana akalar. Aziz obunachilar, Lada Vista'ga ishqbozlar bo'lsa, Lada Vista Cross 1.8 mexanikasi, metani boridan, zapaskasi hamma yo'g'i joyida. Toza qilib, akamiz bir akkuratni qilib, himchiskilarigacha qilib qo'ygansa. Yo'q, tayyor. Olovni rolga o'tiradi. Bir pachka puli bor kelaveradi. Kelishaverasiz. Ustida qo'l uzilib ketguncha bozor qilinaveradi aka. Telefon nomer. 90lik. 90lik. 700. 700. 50.00. 50.00. Agar mabodo telefon qilishaveradi, agar mabodo sotmoqchi bo'lsa ham telefon qilishaversan, olaveramiz. Ha, o'zingiz ham olaverasiz. Ha, olaveramiz aka. Kelishtirib, foyda qiladigan qilib bersa bo'l. Endi bir xilga telefon qilyapti, kecha ham bitta akamiz qildi novoyda. 15 000 deydi.
Görüyoruz. Biz 15 bin geçe kosu iki de veri yapıyoruz. Nahpulge satı mahçı olsa telefon kuruşu olarak nahpulge satı olalımız. Nakka oluruz sana. Nahpulge satı olalımız. Olur orada. Özbekistan böyle özümüz. Opke olalımız. Hazır ki numarla geç kurar. Hücreti de muamma bulmasa bu oldu. Gelmiyor. Şimdi numar benimki. Doğum işler. İkinci yıl 22 bin yürgen. 2022 yılı. 22 bin yürgen. 22 bin yürgen. Hem yokun perlasız da. Narkını perlemen gerekiyor ki. Yok yok narkı perlemen. Sveji ekan mashina yangi ekanlar. Tak, 4-chi paketlardan metani bor. Tayyor, nechtalik ekan metani? 65 ta. Endi akkumulyatorlar yangi ekan. O'z mashina yangi-ku. Akkumulyator 4 ta bo'lib, metan qo'yilgan xolos. Akkumulyatorni almashtirgansiz? Akkumulyator yangi qo'yilgan. Bo'ldi. Ustozlar, Nexen yumshoq bani qo'yilgan. Chiqollari qizdi ekanlar. Mana konditsioner, hamma yog'i bor. Multirol. Yurgani qancha buni aka? Yurgani 22 ming. 22 ming yurgan. Bo'ldi. Lekin orqasidan qizmaydi ekan, ha? Yo'q, mana qidiryapti. Tak. Nechtali bu? 65 tali. Qancha yuradi? 250 yur danlaydi. Ha, o'zingiz minib ko'rdingiz, ha? Shahar ichida bir Lada Vesta Cross. 250 yuradi. 65 tali deysizmi? Ha, 65 tali. Mat baloni kichkinaroq. Shu mashinalarga bitta lyuk kam bo'lganda, bilasizmi? Lyuk qo'shmaganda. To'g'rimi aka? Bu yerda lyuk nima deydi? Mana TK5lar ham shu Rossiya chiqqanlarda lyuk yo'q-ku. Ha, sovuq bo'lganga deysizmi aka? Nechi pul endi aka bu? Svejiy devor deysiz. Aytingchi. Bunaqaroq. 10 da tepasi so'raydi. 11 so'raydi. Naq. Ha, narsaga naq 10 ga berasizmi? Pachaga qo'shadimi? Telefon nomer 11 tepasi. 11 tepasida 99 lik 430 80 48 48 raqamlarga chiqarasizlar, mana tayyor mashinalar.